Assalomu alaykum aziz gulsevarlar. Bugun landshaft olamida o'z o'rni bo'lgan, hashamdor barglari bilan ajralib turadigan hosta o'simligi haqida ma'lumot bermoqchiman. Hosta ildizli ko'p yillik o'simliklar turkumiga kiradi. Vatani Janubiy Sharqiy Osiyo. Avstraliyalik shifokor botanik Nikolas Hosta nomiga nomlangan. Yana bir nomlanishi Funkiya. 40 dan ortiq turlari mavjud. Yarim soya va soya joyga ekiladi. Hostaga joy tanlanganda e'tibor bilan joy tanlash lozim. Chunki bir joyda 10 yildan 30 yilgacha o'z go'zalligini namoyon qiladi. Ko'paytirilishi erta bahorda yoki kuzda o'zini bo'lish yo'li bilan yoki urug'idan ko'payadi. Ortiqcha ozuqalarga muhtoj emas. Kasalliklarga chalinavermaydi. Zamburug' kasalligi bo'lganda ham fungitsidlar bilan davolanadi. Hosta unumdor yengil tuproq, ya'ni qum, perlit, biogumus, to'r faralashmasiga ekilgan ma'qul. Hosta gehera, astilba, piyozli gullar bilan uyg'unlashadi. Hosta gullaydi, lekin gullarini kesish zarur, chunki hashamdor barglarining kuchi guliga ketib qoladi. Kuz oxirlarida hosta barglari so'lib, qishki uyquga ketadi va yana erta bahorda ko'payib, go'zallashib, ko'zingizni quvnatadi. Har bir xonadonda hosta guli yashnaversin.